Bugün bizden ailemiz için balık günü bo'ldi. Birinchisidan balık ko'rdim. Ko'rilgan balık yoqtirmaydiganlar uchun duxovkada dimlamatib berdim. Diyetadagilar uchun. Başından söm ketib bilmedim. Yadımdan chiqib ketdi. Shuning uchun balıkni eng birinchi yuvib oldim. Endi ko'p odam yuvib pishiradi menimcha. Bellarni yuvib shart emas. Keyin tuzlab oldim. Tuzini ko'proq solish kerak. Shunchalik tuz ko'p solsangiz, shunchalik yaxshi mazali sho'rtak ta'mli bo'ladi. Menimcha kam balık hech kimga yoqmasa kerak. Tuzi kam balık yeb bo'lmaydi. Mazasini topmaysiz. Keyin una balab olganda hamma unni ozroq solib, keyin unini bir qator qaqib berib solish kerak. Bo'lmasa unini ko'pi bilan solsangiz, yog'ingiz ham qorayib, go'yib ketadi. Balıklaringiz ham qap-qora bo'lib chiqadi. Keyin ikkinchi tavsiyam, gazda pishirsangiz, gazingizni jalliroq qo'yishingizni tavsiya etaman. Ocaqdan deyman jalli yoqtirdim. Shunda balıklaringiz g'ijirdab turadi. Keyin uchinchi tavsiyam esa hamma qozonga solganingizda balıklarni ozroq-ozroqdan pishirib olishingiz kerak. Hammasini birdan ko'p etib solsangiz yo qozonga normadan sal ko'proq solsangiz ham balıklaringiz g'ijirdab pishmaydi. To'xtadim bo'lib yetilib pishadi. Balıkni solgandan keyin uni aralashtirmasangiz ham bo'ladi. Yog'ini ko'proq solsangiz o'zi botib tushib pishib turaveradi. Ne gördüğünüzde balıklarım necha chiqqanini menimcha oshira chiqdi deb o'ylayman.